Salom do'stlar, siz Faktonomiya kanalidasiz. Bugungi videoni boshlashimizdan oldin hammaga kattakon rahmat etmoqchiman, chunki biz 4000 ta obunachidan oshishga erishdik. Buning uchun hammaga kattakon rahmat. Hozirgi kunda kanalimizda eng ko'p prosmotr yig'gan video mana shu video bo'lgani uchun bugungi videoni ham shunga o'xshatib chiqarishga harakat qilaman. Chunki kommentariyalarda ham ko'plab obunachilar shu videoni davomini so'rashgan. Bugungi videoni nomi 2022 yilning eng zo'r 5 ta gamerski, ya'ni o'yinbop smartfonlari. Bu video PUBG chilarga yoqsa aniq. Bugungi videodagi smartfonlarning narxi 500 dollardan yuqori bo'ladi, ya'ni flagman segmentiga tegishli. Agar siz budjetni, ya'ni 200, 300 yoki 400 dollargacha bo'lgan smartfonlarni ham ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyalarda bu haqida yozinglar va obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, shunaqa videoni ham tez orada chiqaramiz. Bugungi top smartfonlarni osmondan olmayman. Ularni AnTuTu reytingi bo'yicha sizlarga tanishtiraman. AnTuTu nima o'zi deganlar bo'lsa, bu smartfonni o'yinlarda va qiyin zadachalarda nimalarga qodirligini tekshiradigan programma. Uni tashkilotchilari har doim reyting tuzib chiqishadi. Mana bu esa 2022 yilning dekabr oyidagi reytingi. Xo'p, 5-o'rinda Asus Zenfone 9. Qarshingizda uning barcha xarakteristikalari. Eng muhimlari, uning ekrani Super AMOLED 5.9 dyum, og'irligi 165 gram. Protsessori esa Snapdragon 8 Plus Gen 1. Batareykasi 4300 mAh. Orqa kamera 50 megapiksel, oldi kamera 12 megapiksel. Bu smartfonni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 700 dollardan 900 dollargacha bo'lishi mumkin. To'rtinchi o'rinda Lenovo Legion Y70. Bu smartfonda 6.167 dyumli AMOLED ekran joylashtirilgan. Og'irligi 209 gram. Protsessori xuddi boyagiga o'xshagan Snapdragon 8 Plus Gen 1. Batareykasi 5100 mAh. Orqa kamera 50 megapiksel, oldi kamera esa 16 megapiksel. Narxi 500 dollardan 700 dollargacha bo'ladi. 3-chi o'rinda Asus ROG Phone 6. 6.178 dyumli AMOLED display, og'irligi 239 gram. Protsessori esa Dimensity 9000. Batareyasi 6000 mAh. Orqa kamera 50 megapiksel, oldi kamera 12 megapiksel. Narxi 850 dollardan 1000 dollargacha yetadi. 2-chi o'rinda Vivo IQ11. 6.178 dyumli AMOLED display, og'irligi 208 gram. Snapdragon 8 Gen 2. Batareykasi 5000 mAh. Orqa kamera 50 megapiksel, oldi kamerasi 16 megapiksel. Narxi 750 dollardan 800 dollargacha boradi. 1-o'rinda do'stlar, 1-o'rin Vivo X90 Pro Plus. 6.178 dyumli AMOLED ekran, og'irligi 208 gram, Snapdragon 8 Gen 2. Batareykasi 5000 mAh. Orqa kamera 50 megapiksel, oldi kamera 16 megapiksel. Bu smartfonimizning narxi esa 750 dollardan 800 dollargacha boradi. Bu smartfonlarni kuchli taraflari o'yinlarga qaratilgan. Shuning uchun bu smartfonlarni faqat gamerlarga tavsiya qilaman. Agar sizga kuchli kamera fon yoki faqatgina kundalik ishlar uchun chiroyli, qulay, batareykasi uzoq muddatga yetadigan smartfonlar kerak bo'lsa, yuqoridagi smartfonlar sizlarga to'g'ri kelmasligi mumkin. Mana do'stlar, bugungi 2022 yilning top 5 o'yinbop smartfonlari haqidagi videomiz ham o'z yakuniga yetdi. Agar sizlarga ozgina bo'lsa ham ma'lumot ulasha olgan bo'lsak, like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Bu bizga keyingi videolarni tezroq chiqarishga katta yordam beradi. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.